mamlakatimiz ta'lim tizimida sifatni oshirish ustuvorlik kasb etmoqda bu jarayonda esa maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan tortib oliy ta'lim muassasalarida sifatli ta'lim berishga alohida e'tibor qaratilyapti qisqa davr ichida natijalar ham bo'y ko'rsatyapti bu jarayon esa xalqaro miqyosda e'tirof etilayotgani ham bor gap gap shundaki buyuk britaniyaning eng nufuzli xalqaro reyting tashkilotlaridan biri qs tomonidan dunyodagi universitetlar faoliyati va nufuzi haqida nashrlar chop <tap> etildi ular orasida toshkent davlat yuridik universiteti ham bor buyuk britaniyaning eng nufuzli xalqaro reyting tashkilotlaridan biri hisoblangan qs xalqaro reytingi tomonidan har yili bir marotaba jahon miqyosida faoliyati yuqori baholangan universitetlarning yutuqlari va muvaffaqiyatlari haqida nashrlar chop etib boriladi joriy yilgi nashrlarda mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalari orasidan toshkent davlat yuridik universiteti ham e'tirof etilib o'zbekistonning eng yetakchi universiteti sifatida qayd etildi qs reytingi bu xalqaro reyting bo'lib hisoblanadi dunyodagi eng mashhur reytinglardan biri va mana shu reyting bir qator yo'nalishlar bo'yicha turli baholash ishlarini amalga oshirib boradi mana shunday baholashdan biri qs stars degan reytingi bor ya'ni mana shu xalqaro reyting agentligi tomonidan universitetlarni bir necha yo'nalishlar bo'yicha faoliyati o'rganiladi va baholanadi baholash natijasida unga yulduzlar beriladi mana shu reyting doirasida toshkent davlat yuridik universiteti ham ishtirok etib birinchi bor o'zbekistonda va umuman markaziy osiyo universitetlari o'rtasida to'rt yulduzlik universitet sifatida baholandi aytish kerakki xalqaro nashrlarda universitetning ta'lim sifati va bitiruvchilarni bandligini ta'minlash darajasi yuqori baholangan ikkita holat bo'yicha bizani natijalarimiz besh yulduz deb baholandi bu ta'lim sifati va bizani bitiruvchilarimizni ishga joylashish holati bo'yicha qes tomonidan bizning universitetni amaliyoti tajribasi o'rganilishi ham tavsiya etildi aynan shu besh yulduzlik yo'nalishlarimiz bo'yicha va eng bir quvonarli holat qs tomonidan ularni rasmiy veb saytida bizning universitet to'g'risida alohida maqola e'lon qilindi va u yerda bizning universitet faoliyati to'g'risida umuman tarixi to'g'risida talabalari jamoasi va umumiy faoliyatiga doir ma'lumotlarni keltirib mana shu tajribalarni o'rtoqlashish mumkinligi va boshqa universitetlar olishi o'rganishi mumkinligini ko'rsatib ular mana shunday bir juda yaxshi matnni e'lon qilishdi bu ham biz uchun juda faxrli hisoblanadi chunki mana shu q stars doirasida eng oxirgi chiqqan va birinchi ro'yxatda turgan maqola hozir yuridik universitet to'g'risidagi maqola bo'lib turibdi mana besh yulduzli univers sifatida e'tirof etildiki yana bir jihat talabalarni ish bilan ta'minlash darajasi yuqori bo'lganligi uchun bu jarayonda ko'proq nimalarga e'tibor qaratiladi bizning asosiy maqsadimiz bizning bitiruvchilarimiz ish bilan ta'minlanishi va buni natijasida biz amaliyot vakillari bilan yaqindan ishlashni boshladik Iı, va hamkorliklarimizni kengaytirdik nafaqat davlat organlari bilan balki xususiy korxonalar tashkilotlar banklar bilan juda yaqindan hamkorlikni yo'lga qo'ydik va uchinchi to'rtinchi kurs talabalarini ana shu tashkilotlarga yuborish va o'sha tashkilotlarga biz tavsiya berdikki mana shu bitiruvchilarimiz shu faoliyatga qiziqmoqda talabalarimiz imkoniyat bo'ladigan bo'lsa ularni ishga olib qolishinglar mumkin deb bitiruvchi talabalarimizni imkon qadar bitirmasidan oldin ish bilan ta'minlashga harakat qilamiz hozirgi kunda ham bevosita davlat organlariga amaliyotga borgan talabalarimizni kamida o'ttiz foizi o'sha yerga ishga joylashib bo'ldi raqamlashtirish oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini oshirishning eng muhim omillaridandir afzalligi talabalarning faolligini yanada oshirish imkonini beradi mazkur yo'nalishda toshkent davlat yuridik universitetida ham bir qator yutuqlarga erishilgan xususan ochiq shaffof subyektivlik va suischan xoli bo'lgan ta'lim muhitini yaratish maqsadida elektron universitet tizimi joriy etildi oxirgi bir necha yillar davomida ta'lim sifatini oshirish bo'yicha tub islohotlar amalga oshirildi birinchi o'rinda universitetimizni ikki ming yigirmanchi yil muhtaram prezidentimiz farmonlari bilan to'liq akademik mustaqillik berildi moliyaviy mustaqillik berildi va universitet faoliyati yevropa kredit tizimiga o'tkazildi va ta'lim sifatiga doir masalalar ham aynan yevropa kredit tizimidan kelib chiqildi talabalarni o'qitishda birinchi o'rinda o'quv rejalarini qayta ko'rib chiqilib xalqaro standartlar asosida fanlarni joriy qilish mavzularni joriy qilish shu bilan birga professor o'qituvchilarni xorijdan olib kelish o'zimizni professor o'qituvchilarni malakasini xorijda oshirish bo'yicha ishlar amalga oshirildi talabalarni ko'proq amaliyotga bog'lash bo'yicha ancha ishlar amalga oshirildi amaliyot kafedralari ochildi to'garaklar ochildi maxsus klublar ochildi hamkorlarimiz kengaydi e'tiborlisi talabalarni amaliyot jarayonlarini tashkil etishda o'ziga xos yo'nalishda ish olib borilmoqda amaliyot talabalarni ixtiyoriga bog'langan ya'ni talaba o'zi kim bo'lishidin maqsadidan kelib chiqib qayerga amaliyotga bormoqchi bo'ladigan bo'lsa biz uni amaliyotni tashkil qilib beramiz qaysi talaba qayerda amaliyot o'tamoqchi bo'lsa o'sha yerga ularni jo'natamiz universitetimizda yuridik klinika ham mavjud u o'quv rejasiga ham kiritilgan talabalarga alohida kredit beriladi va talabalarimiz mana shu yuridik klinika amaliyotidan o'tishi kerak yuridik klinika amaliyoti juda judayam ijobiy hisoblanadi sababi uni asosiy maqsadi bizani fuqarolarimizga xalqimizga tekin yuridik yordam berish va buni talabalar amalga oshiradi yuridik klinikamizda ikki yuz nafardan ortiq talabalar amaliyot o'tashadi va ular bizga murojaat qilgan fuqarolarga huquqiy maslahatlar berib tegishli tashkilotlarga yuridik hujjat loyihalarini tayyorlashda yordam berishadi fuqarolar asosan yuridik klinikamizga mehnat oila uy joy subsidiya bola pul olish pensiya masalalarida murojaat qilishadi biz fuqarolarga qonunchilikda nazarda tutilgan huquqiy ma'lumotlarni beramiz va agar tegishli tashkilotga ariza tayyorlash kerak bo'lsa ushbu arizalarni ham fuqaroning nomidan tayyorlab unga yordam beramiz fuqarolar kelishadi murojaat qilishadi har bir fuqaroni tinglashadi ertaga ishga kirishayotganda ham aynan yuridik klinikada olgan ko'nikmalari ularga asosiy o'sha vosita bo'lib hisoblanadi shu xalqaro reyting tizimi orqali toshkent davlat yuridik universiteti to'rt yulduzli universitet sifatida e'tirof etildi besh yulduzli universit maqomiga erish uchun qanday loyihalar qanday rejalar bor uh, albatta biz o'sha har bir ko'rsatkichimizni tahlil qildik ko'rsatkichlarni ko'taramiz bundagi eng asosiy bir vazifalarimizdan biri aynan bizni ta'lim sifatimizni besh yulduzlik deb baholanishiga sabab bo'lganlardan biri ham bu raqamlashtirish bo'ldi ya'ni universitetimizda e, mana shu ta'lim jarayonlarini baholash jarayonlarini to'liq raqamlashtirishga erishganmiz shu e, bilan birga mana boshqaruv tizimida ham raqamlashtirish amalga oshirilgan mana e, shu raqamlashtirish jarayonlarini e, kengaytirish va e, barcha jarayonlarni to'liq raqamlashtirilgan holda amalga oshirilishini inson faktorini minimal darajaga tushirish va o'zaro faoliyatni nazoratni va mana aytilgandek baholash bilim olish va uni talabalarni xodimlarni kompetensiyalarni faoliyat jarayonlarini nazoratini ham to'liq raqamlashtirishga hozir maqsad qilib qo'yganmiz o'ylaymizki mana shu jarayonlarni natijasida hamda aytilganimizdek har bir ko'rsatkich bo'yicha biz o'zimizni kamchiligimizni ham aniqlab olishga imkoniyatga ega bo'ldik ularni ustida faoliyatni olib bormoqdamiz va a, natijada albatta biz harakat qilamizki to'liq besh yulduzlik barcha ko'rsatkichlar bo'yicha besh yulduz olishni va besh yulduzlik universitet sifatida e'tirof etilishi bugungi kunda mamlakatimizda tizimli va izchil ravishda olib borilayotgan ta'lim sohasidagi islohotlar o'z natijasini ko'rsatmoqda universitetlarimiz akademik va moliyaviy mustaqillikka erishdi natijada har bir oliy ta'lim muassasasi o'zining maqsad va vazifalarini belgilab zamon talablariga moslashish hamda bugungi kun va kelajak uchun yuqori malakali kadrlar tayyorlash imkoniyatiga ega bo'ldilar ha mamlakatimizdagi oliy ta'lim muassasalarini xalqaro reytinglarda munosib o'rin olishi va ta'lim sifatini ta'minlanishi ta'limning yuqori cho'qqilariga chiqishiga va eng asosiysi yoshlarimiz xalqaro miqyosida raqobatbardosh yuqori malakali kadr bo'lib yetishishlariga xizmat qiladi